Ji ana bu. Zavodga вызов. Zavod narxi 7550 dollar turadi. Ha. To'g'rimi? 97 million чем-то. Ha, shunaqa. To'g'rimi? 97,5 million. 97 million. Jigarlar, 8000 demaymiz. Voh! 7800 demaymiz. Ya inapa. Damazni 7400 ham demayman. Oho. 4 dona, mayli 5 dona beraman. 5 dona. Kesinlar 7300 dollardan beraman. 1800 dollar bilan olib ketaveringlar. Oylik to'lov 2 million 960 mingdan. Mendan arzoni bo'lsa, o'zimga olib kelsa, o'zim sotib olaman jigarlar. Gap yo'q. 2,5 ming dollar bilan 9 ta viloyat, Toshkent shahar, Toshkent viloyati olib ketsin. Ana do'stlar. Naqd pulini ayting degan jigarlar bo'ladigan bo'lsa, Ha. Oq, qora farqi yo'q. Ha. Moshin 20 mingdan boshlab yurgan, 60 minggacha yurgan, 70 minggacha yurgan Gentralarimizni Ha. naqd pulga bo'ladigan bo'lsa 13700 dollardan beraman. Oho, do'stlar Ha, mana. 30 ta qo'yib beraman. Ha. 13,5 mingdan bor degan мужик lar bo'lsa borku, olib kelsin. Naqd sana berib olib qolaman. Aldanib qolmang. Ehtiyot bo'ling. Yetmay qolsa 20 litr benzinini ham olsin. Oho, yana qo'shing. Mazza qilaman desa, Evakor toligini ham olsin. Yana bo'lmasam.